Bugun Fan va texnologiyalar universiteti ijtimoiy tarmoqlarda berilayotgan eng ko'p savollarga javob beramiz. 2-chi va 3-chi kurs kunduzgi va kechki ta'lim shakli talabalari uchun o'qish jarayonlari 9 sentyabrdan boshlanadi. Sirtqi ta'lim shaklidagi tahsil olayotgan talabalar esa oqimlarga, ya'ni patoklarga ajralgan holda 23 sentyabrdan boshlanib chaqiriladi. Bunda 1-chi kurslar shartnoma bo'yicha 25% to'lovni qanchalik tezroq amalga oshirsa, shunchalik yaqin oqimga qo'shilishadi va tezroq o'qishga chaqiriladi. Fan va texnologiyalar universitetida qabul 1 oktyabrgacha davom etadi. Ammo hujjat topshirayotgan abituriyentlar soni ko'pligi va yo'nalishlar bo'yicha kvota to'lishi hisobiga qabul oldinroq ham tugatilishi mumkin. Shuning uchun shartnoma olgan abituriyentlar talabalikka qabul qilinishi uchun kamida 25% to'lovni tezroq amalga oshirishingizni tavsiya qilamiz. Fan va texnologiyalar universiteti Toshkent shahri, Chilonzor tumani, Algoritm dahasi, Didor ko'chasi 71-uyda, ya'ni sobiq Royson binosida joylashgan. Hozirgi kunda universitetimizning boshqa viloyatlarda filiallari mavjud emas. Fan va texnologiyalar universitetida talabalarga shartnoma summasini 4ga bo'lib to'lash imkoniyati berilgan. Bunda 1-chi to'lov kamida 25% bo'lishi kerak va oktyabrgacha amalga oshirilishi lozim. Bunda imkoniyat albatta shartnoma summasining qolgan qismini fevral oyigacha to'lab berish sharti bilan beriladi. Yana qaysi savollarga javob topa olmayapsiz? Izohlarda yozib qoldiring.